안녕하십니까? 주 우즈베키스탄 25 oktyabr O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari xodimlari kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman va siz aziz ichki ishlar organlari xodimlariga fuqarolarning hayotlari va mol-mulklarini himoya qilishda, soliqlari va jamoat tartibini saqlashdagi fidokorona xizmatlari uchun chin dildan minnatdorchilik bildiraman. Koreya Milliy politsiya agentligi tomonidan o'zbekistonlik hamkasblariga COVID-19 pandemiyasi davrida ham sog'lik salomatlikda faoliyatlarini olib borishlari uchun tibbiy niqoblar taqdim qilindi va kelajakda ham ikki mamlakat politsiya idoralari o'rtasidagi aloqalar doimiy ravishda rivojlanib borishini tilagan holda har bir ichki ishlar organlari xodimlariga mustahkam sog'lik va baxt tilayman. Bu g'ul kiyonamida. Hamzamida.